davlat universitetida o'n beshinchi aprel xalqaro ekologik bilimlar kuni munosabati bilan ekologik bilim tahdidlar yechimi barqaror kelajak asosi mavzusida davra suhbati bo'lib o'tdi namangan davlat universiteti tabiiy fanlar fakulteti viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish iqlim o'zgarishlari boshqarmasi o'zbekiston ekologik partiyasi namangan shahar kengashi hamkorligida tashkil etilgan davra suhbatida so'zga chiqqanlar global tus olayotgan ekologik muammolarni kamaytirish va ularning oldini olish insoniyat oldidagi eng muhim vazifaga aylangani xususida batafsil so'z yuritdilar chunki dunyo aholisi soni o'sib borgani sari tabiiy resurslar miqdori ham tobora kamayib boryapti qolaversa insonlarning hayot va ish faoliyati ya'ni antropogen faktorlar sabab atrof muhit kun sayin yomonlashmoqda tabiatdagi salbiy o'zgarishlardan nafaqat insonlar balki hayvonot va nabotot olami ham aziyat chekmoqda bu borada eng asosiy chora bu fuqarolar va yoshlarda ekologik madaniyatni shakllantirishdir ayni shu sababdan ekologik ta'lim bugungi kunning dolzarb mavzusi va davlat siyosatining asosiy yo'nalishiga aylandi xususan o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming yigirma uchinchi yil o'ttiz birinchi maydagi ekologiya atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi faoliyatini samarali tashkil etish chora tadbirlari to'g'risidagi qarorida ham bu boradagi aniq vazifalar belgilab berilgan tadbir ishtirokchilari talaba yoshlarga ushbu sananing mazmun mohiyati yosh avlodning ekologik madaniyatini shakllantirish ekologiyaga oid bilimlarni boyitish tabiatga uning boyliklariga mehr muhabbatli bo'lish tabiiy boyliklarni asrab avaylash fuqarolik burch ekanini ham aniq dalillar asosida izohlab o'tdilar xulosa sifatida aytish mumkinki yer kurrasidagi bioxilma xillikni saqlab qolib zaminimizni sog'lomlashtirishni istasak uni ifloslantirmasligimiz shart tabiiy sharoitni tiklash uchun har bir hayvon turiga hududga mahalliy sharoitlarga alohida yondashuv talab etiladi yangi bilimlarga ega bo'lish uchun yangidan yangi tadqiqotlar o'tkazishga to'g'ri keladi bunday yangi bilim va tadqiqotlar natijalari o'zbekistonda belgilab berilgan yashil makon va yashil iqtisodiyot dasturlari samaradorligini ta'minlaydi